O'rtoqlar. Ana, hech kim topolmadimi? Hech kim topolmadi ana. Yana Turkmanistonni Ashxobodda emas, nima Avaza. Avaza degan shahri. Ana. Topolmadinglar 100%. Qalay sanga Turkmaniston? Mazza. Juda ham chiroyli. Manzara Mana. qaranglar, vau. Ochaylik. O, Balkonimizda man basseynni suvi ham dengizdan olinadi. Dengiz, Kaspiy. Mana Kaspiy dengizi. Kurort prям. Lekin odam kam. Hamma mehmonlar. Mehmonlar bor, a? Lekin judayam chiroyli. Judayam chiroyli. Cho'milishga tushaman hozir. Manzarani qaranglar, ey manzara. Manzara dahshat. Tishina, tinchlikni qaranglar. Al qarang. Mana. Kaspiy dengizi bo'yi. Judayam maza qilyapmiz. Mehmon do'st. Har taraflama delegatsiyamiz maza qilyapti. Hozir topaman, yangi yangi ilhomlar ham beryapti. Voy, Ashab bitta narsa, mana shu bola borku, Xorazmdachi eng mana hozirgi kunda Xorazmni mana shu ustozlarni yo'lini tanlab qiyin yo'ldan ketyapti. Ukam, mana bitta yengil yo'l bor desam yurmayapti-da. O'sha qiyin, o'sha o'zimizni Senga havas qilibdi, aymi? Да. Judayam talantli bola. Yaxshi yaxshi to'g'ri qolamiz. Inshaalloh.